Yana yig'layapsan, yana bag'ring qon. Hech kulib yurganing ko'rmadim o'zi. Begona yurtlarga qismat quvlagan asl o'zbegimning arzanda qizi. Elakdek elangan sendan o'zga yo'q. Har noshud osilar etaklaringga, u xudo urganlar bozorga borib, sening g'iybatingni sotar tekinga. Musofir bandamning duosi vojib, deguvchi Allohning va'dalari bor. Sen-ku yashayapsan rizqingni terib, tosh terib yurganlar qilsalarchi or. Yig'lama, boshingni ko'tar endi bas. Kulganning boshiga kelar kun kelib, sening qismatingga qilganlar havas, bir kunga ko'rsinlar musofir bo'lib. Bir kunga ketsinlar ona mehridan, bolasin bag'ridan qo'ysinlar bir kun, bor mulku davlatdan kechib ko'rsinlar, vatanning tuprog'in o'pmoqlik uchun. O'ksima, o'zingdan o'rgilay o'zim. Tizzang yirtiq bo'lsa, kiyimsiz ular aslo kabutarga o'xshay olmaydi. Qor deb qag'illagan bilan qarg'alar.